There's a definite air of a purpose to facilitate inward investment, tax reforms. Hozir O'zbekistonda mamlakat ichiga sarmoya jalb qilish, soliq islohoti, pul almashtirish bilan yo'nalishdagi o'zgarishlarga ko'maklashish maqsadi qo'yilgani aniq ko'zga tashlanadi. Bizga investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitasiga bu borada ko'maklashish vakolati berilgan. Biz davlat sarmoyalari boshqaruvini yanada kuchaytirishda yordamlashamiz. Hozir O'zbekistonda ichki sarmoyalar ham rag'batlantirilayotgani muhitini ko'rishimiz mumkin. O'zbekistondagi biznes sarmoya muhiti uchun asosiy xavotir shu vaqtgacha qonun ustuvorligi bilan bog'liq bo'lib kelgan. Qonun ustuvorligini ta'minlash borasidagi o'zgarishlarni ko'ryapsizmi siz? The issue is recognized, there's no doubt about that, and the reforms that we have heard that are to be put in place. Muammo mavjudligi tan olinmoqda, bunga shubha yo'q. Biz eshitgan islohotlar ana shu muammolarni bartaraf etish maqsadida hayotga tatbiq etilyapti yoki hayotga tatbiq qilish harakatlari kuzatilmoqda. Buning uchun siz mustaqil sud tizimini, malakali hakamlarni o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz kerak. Shartnoma huquqi himoya qilinmoq lozim. Mablag' va mol-mulk muhofazaga olinganiga ishonch hosil qilib, sarmoya kiritishlariga rag'batlantirish uchun mol-mulk va kontrakt huquqi himoya etilishi kerak. Bu yo'nalishlar ham hozirda isloh qilinyapti. Tabiiyki, biz bu islohotlar qanchalik ko'ngildagidek borayotganini yaqindan kuzatib turibmiz. And that's what we're hearing. We're obviously studying that closer to see if these reforms are going far enough. But what we are hearing is very, very encouraging. O'zbekistondagi sarmoya muhitining shaffofligi masalasichi? Mana yaqinda Londonda Tashkent City loyihasi shaffof emasligi haqida tadqiqot e'lon qilindi. Nega shunday deb o'ylaysiz? It's a problem. Historically, they have not been as transparent as they need to be. It's one of the parts of our mandate to look and analyze just tarixan ular talab qilinganichalik shaffof bo'lishmagan. Bu rost. Bizga shaffoflik bilan bog'liq vaziyatni ham tahlil qilish va yaxshilash borasida maslahat berish vakolati ham yuklatilgan. Ochiq oshkoralik ta'minlanmagan joyga yirik sarmoyalar kirmaydi albatta. O'zbekistonga sarmoya kiritayotgan Rossiya va Xitoy kompaniyalari soni ko'paymoqda. Ular bundan oldin ham O'zbekistonda faol edilar. G'arb investorlarichi, nega ular O'zbekistonga sarmoya kiritishga shoshilmayaptilar? Historically they've not been keen, perhaps because they've not really understood the market. Russia, China, they've understood that market much better. Tarixan g'arb sarmoyadorlari O'zbekistonga qattiq intilishmagan, sababi ular bozorni unchalik yaxshi tushunmaganlarida, balki. Rossiya va Xitoy esa juda yaxshi tushunadi O'zbekiston bozorini, chunki Rossiya tarixan, Xitoy esa masofa jihatdan O'zbekistonga yaqin. Va Xitoyni bugun butun dunyo bo'ylab keng miqyosda sarmoya kiritayotganini ko'rishimiz mumkin. G'arb shirkatlari qonun ustuvorligi kuchaytirilishini istashadi. Mana hozir boshlangan soliq islohotini xohlaydilar ular. Ular istagan va yaqinda joriy etilgan yangilik bu valyuta konvertatsiyasi bo'ldi. Ushbu yo'nalishdagi o'zgarishlar qilindi va mana endi g'arb sarmoyadorlari kirishlari uchun ham eshiklar ochildi. There have been currency reforms, but these reforms have been made. And so the door is open for those western investors to come. Siz O'zbekistondagi islohotlar surati haqida qanday fikrdasiz? Sizningcha ko'ngildagidek suratda kechmoqdami mamlakatdagi islohotlar? I've only relatively recently been introduced to the subject of these reforms. O'zbekistondagi islohotlar masalasi bilan shug'ullanishni men yaqinda boshladim, chunki O'zbekiston investitsiyalar bo'yicha davlat qo'mitasi bilan shirkatimiz hamkorligi mandati endigina boshlandi. O'z bozoriga chetdan investitsiyalarni jalb qilishni xohlagan har qanday davlatdan avvalambor hozir e'lon qilinganidek islohotlar, strategiyani e'lon qilish talab qilinadi. Eng muhimi, bu islohotlarni qancha vaqt mobaynida hayotga tatbiq etishini aniq, taniq, ma'lum qilishi lozim. Va bu qancha talab qilinsa, shuncha vaqtni oladi. Ammo islohotlarning muddati ham eng boshida e'lon qilinganidan cho'zilib ketmasligi juda ham muhim. So that can take as long as it needs to take, but it must not be longer than what's initially defined. Sizningcha O'zbekiston hukumati o'zining islohotlari haqida, qaysi yo'nalishda ketmoqchi bo'layotganlari haqida aniq bir tasavvurga egamilar? They have a clear vision. There might be a risk that there are too many visions, too many new projects, too many new initiatives. Ularning aniq tasavvurlari bor, hatto haddan ziyod ko'p ko'z qarashlar, haddan ziyod ko'p yangi loyihalar, haddan ziyod ko'p yangi tashabbus va strategiyalar ilgari surilyapti degan xavotirlar ham bildirilyapti.
hozir O'zbekiston hukumati ko'zlagan rejalarni o'z vaqtida uddalashiga ko'proq e'tiborni qaratishi, fokusni kuchaytirgani ma'qul. Ayniqsa, davlat rejalashtirishi va sektorlar bo'yicha ustuvor vazifalar ijrosiga e'tibor kuchaytirilgani durust nazarimda. I think the country has a very, very clear views, but these focus is perhaps needed in certain sectors. Siz o'zingiz prezident Mirziyoyev haqida qanday fikrdasiz? Siz u bilan biznes qilgan bo'larmidingiz? I think so. My impression is a person who's got a very commercial mind. O'ylaymanki, ha. Mening fikrimcha Mirziyoyev tijoratni yaxshi tushunadigan odam. U mamlakatning ochiq bo'lishini, sarmoyalar uchun ochilishini istaydigan bir rahbar deb o'ylayman. And wants to see the country open and open for investments.